Assalomu alaykum aziz do'stlar, akalar, ukalar va hurmatli bizlarni doimiy kuzatib boradigan obunachilarimiz, hamma obunachilar, duolasa mana kuni to'pgamizni tayyorlaymiz. Hurmatli obunachilar, duolasa mana shu to'g'ri devorimizga, splashni joyimiz, ochiq so'riga, duolasa 3D koridorimizni chizishni Yurtdoshlar, akalar, ukalar va hurmatli bizlarni doimiy kuzatib boradigan obunachilarimiz, hammaga xayrli kun. Xudo xohlasa bugun Asaka tumanidamiz. Inshaalloh yangi ishlarimizni boshlaganmiz. Hozircha eng zarurat bo'lgan nimalarimiz, xudo xohlasa noldan iloji boricha o'sha ishlarimizni sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bu yerda obyektimizda hozircha devorimiz o'sha 3D fasonda travertin qilinib, keyin o'rtada bitta 3D koridorimiz bor. Xudo xohlasa shuni İnşallah sizlarga imkon qadar razmerlargacha turtilayotgan travertinlarimizni qanaqa travertin surtilyapti, qanday holatda surtiladi, hammasini bog'lasa ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, bog'lasa like bosib qo'yasizlar. Ishlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, bog'lasa mana ishni boshladik. Inshaalloh mana uyimizni, demak, obyektimizni ko'cha tomoni, ko'cha qismi eski holatda, hozir bu tomonimiz o'sha tosh suvo qilingan holatda, tosh suvo bo'lgan. Hozircha bu tomonlarga tegmaymiz, inshaalloh o'sha ish davomida bu tomonlarimizni ham xudo xohlasa ko'rsatib boramiz. Xudo xohlasa bitta darvoza qismimizga kirishdi, mana darvozaxonamiz. Darvozaxonadan mana o'ng tomonga kirishdi, bitta derazamiz bor, yonimiz devorlarimiz rodbon tortilgan, ayakka shuvo qilinib rodbon tortib qo'yilgan. Keyin bu tomonda bitta uzun koridorimiz, ayonimiz bor, yo'lagimiz bu tomonda, oldi tomonlari ham rodbon tortilgan. Keyin chap tomonda, chap qismda katta ayonimiz, derazamiz. Hop, bu yerda devorimizga xudo xohlasa 3D koridor chiqarishimiz kerak, chizishimiz kerak. Hozir devorimizga rodbon tortilgan edi, ustidan demak travertinimizni gruntovka surtilyapti. Bu o'sha handal yordamida surtiladigan gruntovkamizdan. Bu yerda shunaqa gruntovka surtiladi. Keyin o'sha koridor tomonimizni, yo'lagimizni bu tomonda ham polnisti mana eshik derazamiz. Rodbonlari tortilgan devorimiz bo'ldi mana. Hozir bu tomonda to'g'ridan boshlab mana gruntovkamizni surtishni boshlaganmiz. Xudo xohlasa tepa qismi dekor plast bo'lgan. Shu yergacha devorimizni suvo qilingan, bu tomonlarimizni demak gipsogardon qilingan edi. Shu ustidan hozir shpaklovka o'sha rodbon tortilib mana holatga kelib qolgan. Shu demak rodbonimizni hozir bu yerda tushirib olib, ozgina o'sha o'zimizni gruntovkadan surtib turib, kafelklar yordamida xudo xohlasa o'sha yerda tekislab to'g'rilab qo'yamiz. Bu yerda ustavonlar xudo xohlasa mana gruntovkani surtyapti. Shu bilan birga mana bu tomonimizni o'sha demak 1 metr balandligi, uzunligi faqat o'sha suvo qilingan holatda gruntovka surtiladi. Devorimizni keyin travertin surtib o'sha skoslarni yopishtirishlarini xudo xohlasa ko'rsatamiz. Derazalarimiz atroflarini, romlarimizni, tegalar albasini, tegalarimizni olib kelganmiz. Xudo xohlasa shularni yopishtirib go'zallashtiramiz xudo xohlasa. Tabiat manzaralaridan bahramand bo'lib turamiz. Obunachilar, xudo xohlasa mana gruntovkamizni tayyorlash jarayoni. Qora gruntovkamizni 3D koridor qilish uchun demak birinchi buni orqa fonimizga qora gruntovkamizni tayyorlayapmiz. Keyin surtish jarayonini ham ko'rsatamiz xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana shu to'g'ri devorimizga, splashni joyimiz, ochiq so'riga, xudo xohlasa 3D koridorimizni chizishni maqsad qilganmiz. Lekin shundan oldin birinchi mana devorimizni birinchi qismida rodbon ustidan o'sha gruntovkani surtib, ustidan qora gruntovkamizni beryapmiz. Birinchi gruntovkani surtishimiz sababi shu kafelklerni o'rniga, demak travertinni shu surtiladigan gruntovkamizdan foydalandik. Hozir endi qora rangimizda qora gruntovkamizni berib, keyin asosiy qismiga o'tamiz. Devorimizni eniga 3.10, bo'yiga 2.20 bo'lyapti. Xudo xohlasa shuni demak o'rtasidan razmerimizni, to'rali tomonimizni razmerlarni o'lchab, o'rtasidan demak koridorimizni razmerlarini chiqarib olamiz. Xudo xohlasa hozir qora gruntovka bo'ldi inshaalloh. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana gruntovkamizni surtib bo'lib, albastrni tegalarimizni mana yopishtirishni boshlaganmiz. Ustalarimiz xudo xohlasa
tegelerde yapıştırışını devam ettiriyordu. Keyin tegelerimizi yapıştırıp uyanımızdan keyin daha olası skruçlarımızı yapıştırıp travertinlerimizi sürtüp çıkarmız ve sıluyumuz yer. Akeler, köler, dostlar, aboneçiler daha olası bana grunt ofkamızdan keyin tegelerimizi yapıştırıp olup hazır travertinimizi ve sıluyumuzda 0-2 bana hava travertinimizi 12 rengdeki bana 500 litre travertinimizi sürtüp yapıştırıp daha olası. Kalasa kılıp skoçlarımızı yapıştırılıyor, kalasa şekilde. Şimdi hazır skoçlarımızı yapıştırıp işlerimizi başlayalım. Üstü travertin terliyemiz diye baktık. Skoçlarımızı yapıştırıp oradan kular oraları 5 saatlerden 25 saatlerden bu birinci videomuz, daha olası keyingi bu videonun davomini kuzatsangiz, daha olası ishlar topasiz.